Assalomu alaykum, hammalarga xayrli kun. Mana bu 21 mart kuni aka-uka go'shtakonda bayram. Navro'zda yon bilan tabriklaymiz hammalarizni. Kirib kelishdan o'ng qo'lda mana bunaqa tayyor marnovka tandir go'shtlari kutib oladi va steyk go'shtlari. Mana bu muzlatkichimizda tayyor mahsulot, ya'ni steyk mahsulotlari, shashlik mahsulotlari xudo xohlasa hammasi bo'ladi. Video qilib o'tamiz. Mana bunaqa taklet, barbekyu kekkalashtiriladigan sosiska mahsulotlari va yana tanishtirib o'tamiz. Va asosiy bo'limimiz go'sht mahsulotlari, xohlagan go'shtlaringizdan bor, chiroyli qilib berishadi. Kesalarga telefonlar qoldiramiz. Telegram kanalimizda mavjud. Telegramga yozib murojaat qilsalaringiz ham bo'ladi. Va bu qismga o'tamiz. Til mahsulotlari, jigar mahsulotlari, sutnavor mahsulotlari va asosiy qiyma shashlik, ya'ni buxorocha degan aytganda köfta shashlik va kuskovo shashlik mol go'shtidan tayyorlangan va qo'y go'shtidan tayyorlangan, bu ham marhamat qilingan tayyor shashlik emas. Va tovuq qismida ikki xil shashliklarimiz bor. Kirlishki, ya'ni qanotcha qismidan, golin oyoqcha qismidan. Endi butomon tushonka, baliq, sosiska hammasidan mavjud. Endi shashlik olgandan keyin nima kerak bo'ladi? Ko'mir kerak bo'ladi, ko'rak kerak bo'ladi. Endi ko'mirni 100 xildan to 200 xilgacha bor desak ham bo'ladi. Ko'rsangiz mumkin, hammasidan bor. 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 1.5 kilo hammasidan bor. Bemalol kelaverasizlar. Yana kerak bo'ladigan barbekyu setka va ko'mir yoqish uchun asbob uskunalar. Bemalol sig' hammasi mavjud. Telefon nomerini qoldiramiz. Shu telefon nomeriga Telegram mavjud. Telegramga yozib murojaat qilsalaringiz ham bo'ladi. Telefon qilib murojaat qilsalaringiz ham bo'ladi.